ayrım insonlarni tirikchilik yo'lida hech narsadan tap tortmayotgani kishini hayron qoldiradi. Yaratgan Alloh halol luqmamizni hech qachon harom qilmasin. Bir kuni masjidga namoz o'qigani kirib ketayotgan vaqtimda mashinamni oldiga bir yigit kelib, "Maylimi aka, mashinangizga qarab tursam, menga pul juda ham zarur. Uyimda ro'zg'orim yo'q," dedi. Shunda men, "Yur sen ham namoz o'qiysan," desam, "Yo'q aka, men mashinaga qarab tura qolaman," dedi. Masjidga kirib ketayotganimda ich-ichimdan, chin dildan chiqqanimdan keyin shu yigitga 500 ming so'm beraman deb niyat qildim. Masjidga kirib namoz o'qib chiqqanimdan keyin mashinamni oldiga kelib qarasam, magnitofoni o'g'irlab ketilgandi. So'ngra xafa bo'lib uyga qaytdim. Uyga kelib ukamni yonimga chaqirdim va o'g'irlangan magnitofon o'rniga yangi magnitofon olib kelish uchun qo'liga pul berib bozorga jo'natdim. Bir ozdan so'ng ukam magnitofonni olib kelib o'rnatib qo'yganini aytdi. Mashinamga yaqinlashib kelib qarasam, ne ko'z bilan ko'rayki, o'zimni magnitofonim. Yo Alloh. Ukamni yonimga chaqirib, magnitofonni sotgan insonni ko'rinish haqida so'radim. Ukam masjid oldida meni mashinamga qarab turgan insonni tasvirlab berdi va o'sha yigitdan 500 ming so'mga sotib olganini aytdi. Shunda o'zimga o'zim, "Eh bechora, axir shu 500 ming so'm senga halol edi-ya. Shuncha bozorma bozor yugurib, terlab, qiynalib o'z oilangni, halol rizqini harom qilding-ya. Ustiga ustak buyuk ibodatdan ham qolib ketding," dedim. Bu dunyoning ishlari ado bo'lmaydi. Halol ishlagan odam gado bo'lmaydi. Agar iymoningiz mustahkam bo'lsa, Alloh bergan mukofot tamom bo'lmaydi. Alloh barchamizni o'z panohida asrasin.